Assalomu alaykum Sanjir Bey uskanlar hurmatli obunachilar. Mana bugun haftaning seshanba kuni 15-mart biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani o'tta qishloqmi? Endi qishloq deb ketaveramiz endi. O'tta qishloqdamiz. Xolosa sizlarga birinchi o'rinda Novvoz baqishda voq sirlarni yotib beramiz. Agar ishqvozlar bo'lsa, mana Qirg'izistondan keltirilgan Novvozlarimiz bor ekan, yetilibdi. Xohlang so'yib olish, so'yib olsangiz ham bo'laveradi, xohlang boqsangiz ham bo'ladi. Hali menimcha bitta targ'il tishini yoribdi. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yaxshi like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonda, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmachasi bor. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Targ'ildi, tomosha qiladiganiga nom haqiqatdan. Hurmatli obunachilar, shunda o'g'im bizdan yiroqlashmang, sevimkani boshlaylik. Qo'ldan kelgancha nima yem berilyapti, qanchadan beri boqilyapti, necha oy bo'ldi, necha pulni olgan, qaytdan olib kelingan hammasini qo'ldan kelgancha yozib berishga harakat qilamiz. Molxonamizga ozgina tarif berib o'tib ketamiz. O'zimiz obunachimiz, akamiz mana, xudo xolosa niyat qilib boqishgan ekan. Bitta menich 6 tami aka? 6 dona, ha? 6 dona novvozlar, hammasi oq tumshuq. Xullas, boshladik bo'lmasa. Obunachilar, ozgina hozir bu yerda semka qilish uchun kepek sef qo'ydik, yeyishlarni ko'raylik deb. Aka, bo'lmasam birinchi molxonamizga tarif berib o'tib ketaylik. Bu yil qurildimi? Bu yil qurildi. Nechi metr endi uzunligi? Uzunligi 13 metr. 13 metr uzunligi 13 metr. Enigachi? Enigachi 5-10. 5-10. Mana latok o'zingiz qo'ydirganmisiz zakaz qilib? Olganmiz. Olganmisiz? Bu yerda 80 mingdan olib keldik. 280 mingdan donasini. Bu nechi metr bo'ladi? 2 2 metr. 2 metr, ha? 1 2 3 5 4 ta 5 tami? 4 ta. 4 ta ekan. O'zlarga o'rnatib berishgan. Yo'q, olib bergan o'zim qo'ygan. O'zingiz qo'ygansiz. Yaxshi. Nimasi? Mana mollar tagiga g'ish qo'yilgan ekan-a? Mollarning tagiga g'ish qo'yilgan ekan. Kesesma quyilgan, axlat yo'li, bu yoq yo'lak. Faqat shipir qoqilmay qolgan ekan-da. Ispet qilinmay qoldi. Yaxshi, shunisi ham mana boshlanibdi, xudo xolosa. Bu tomonni ochib qo'yasiz, turaveradi. Yaxshi. Bu birinchi yil boqishmi endi, xudo xolosa? Yaxshi, ammo zo'r bo'pti. Buni to'ray oldin olganman dedingiz-a novvozlarni. Hammasi bitta kelgan. Bitta kelgan. Hammasi bitta kelgan. 10 milliondan dedingizmi? 10 million. Yo'q, Qo'rg'on bozordan olib kelgansiz. Qalay efekt, yaxshimi? Bu yog'iga yetkaza olmay qolyapsizmi endi? Endi ishga ketish kerak, ayollarga qolibdi. Ha, tushunarli tomoni bor deng. Xudo xolosa. Bitta bular sotib olib keyin kelganda yana bitta yangilaysiz. Inshaalloh. Yangi, ya kuzgami? Kuzga. Yaxshi. Aka endi bularga nima yem beryapsiz? Nechi mahal nima berilyapti? Bularga birinchi 2 kilodan berilgan. Kunjarami? 1 kilo kunjara. Tab 2 kiloga chiqqan. 2 kiloga chiqqan. 2 kiloga chiqqan. Hozir momentda 4 kiloga chiqdi. 1 oy bo'ldi. 1 oy ertalab 2 kilo, kech payt 2 kilo. 3 kilo gapas, 2,5 kilo kepak edi. Mana nimachi ana xashak qanaqa silos berasizmi? Silos tugadi. Bir mahal silos, bir mahal teri. Bir mahal. Oldin bir mahal silos, bir mahal terisida. Hozir endi ikki mahal terib berilyapti. Somonni yutib. Yaxshi. Nimachi? Atalar ham qilib berasizmi, qilib bergansiz? Boshida qilib bergan. Boshida qilib berardingiz. Hozir kunjarani uyib turib, issiq qaynoq suvga. Nima deydi bu Qirg'izistondan kelgan novvozlar o'zgarishi qalay ekan? Tez o'zgaradimi yo sekinmi ekan? Yaxshi. Yaxshini yaxshi oldin shakl boqqanmiz. Qirg'iziston bu tez o'zgaradi. Nimadanchi ana misol uchun Avlikol Angusla boqqanmiz, o'qimaganmiz. Uni boqib ko'rmagansiz. Hozir shundan boqyapsiz. Ammo effekt zo'r. Ancha o'zgardimi hozir? Ancha o'g'ashdi. Ancha zo'r haqiqatdan. Manjetda turib qoldi. Ha? Birinchi kelganda? U narigilari ham ancha yetmasdi, u pastda turardi. Anavichi aka targ'il. Targ'il qanaqa edi? Kelganda ham shunaqami yo tez o'zgarib ketdimi bu? Bu targ'il eng kichinasi edi. Yo'g'i? Hozir bo'yi kichkina bo'lishi mumkin, lekin yo'g'onligi yo'g'on ekan-a? Yo'g'onligi yo'g'on ekan. Yaxshi, mana bu latogiz ham zo'r ekan. Uni o'zi ham dadil. Pashta hammasi endi olada mashina sal kichikroqmi deyman yo. Bu o'zi shunaqa paroda. Ha, paroda. Shu o'zi kelgandan kichikroq kelganda. Yaxshi. Targ'il mushuk kichkina. Kichkina targ'il o'tib ketdi. Mana to'qoligingiz haqiqatdan boshqacha ekan lekin bu. Yuzidan xunajinga o'xshaydigan. Uzoqdan ko'rsangiz haqiqatdan dumba savodib turadi. Ko'z tegmasin. Aka, bularni endi sotamizmi? Endi chiqsa, bozor chiqib qolsa sotamiz. Bo'lmasa 1-2 oy ishlab turamiz. Yana ya? Endi ishqvoz bo'lsa sotaverasiz. Endi kuraydi, endi buzishni boshlabdi. Bu degani endi semiradigan xonasi endi kelgan.
Misol için bu yerde men uchun 500'dan oshgan ham bor, 500'ga yetib yetmagan ham bor. Mana ular men uchun 500'dan oshib. O, naq targ'il endi vobshe u. O'tib ham ketsa kerak. Mana ular ham bor. Mana yetmay qolishi mumkin. Bo'yi ham aka mana 130'dan 35'dan balanda. Bunalarki. Bular baland bo'lsa kerak. Baland. 20. 20'dan baland bular aka, pastda 30 chiqib qoladi. Mana chekkadagi 140 ham chiqib qolishi mumkin. Bu orqasi endi yetilyapti. Bu ham kichkinamidi? Tepmedi mi? Targ'ili. Ko'z tegmasin. Bu ham kichkina, demak bu ham ketyapti. Joyini o'zgartirib ko'rmadingizmi? Hech. Joyini o'zgartirib chekkaga. Endi ko'pchilik aytadi, misol uchun, yaxshi o'zgarmasa joyini o'zgartirib ko'ring ham deydi bu tomonga. Oldini? Ha, yaxshi. Endi aka bular necha pullan oyog'iga mi, taroziga mi? Qanaqasi gaplashamiz? 16'dan? 16'dan. Aga hammasi bitta joyga bitta odam olaman desa necha pullan? 95 million deydi aka. 95 million? 95 million. Oldi qochdi. Nima deydi? Siz dehqonchilik, unaqa oldi sota olmas, boshqa emas, ha? Bizga kuniga pul topib kelsak, shuni yegizdiramiz. Ha, bo'ldi, tushunarli. Yaxshi. Demak, 16 milliondan nima bo'lsa, 95 million hammasini bitta joyga 6 ta nima olasiz. Yana shulardan boqasizmi yo nimadan boqasizmi? Avlikolmi, Angusmi yoki o'zimiz jaydadimi yoki bulardanmi? Undan ham, bundan ham, ikkovdan ham belgilab ko'ramiz. Ha, demak, 3ta undan, 3ta bundan shunaqa qo'ymoqchimisiz? 4ta undan, 4ta undan. Ha, sak betga nechta sig'adi o'zi aka? 8 onasi 9'da, 9'da bemalol yotib turaveradi. Yaxshi ko'z tegmasin, joni bor. So'yib berasan desa-chi, so'yib ham berasizmi? Qassoblar. Kelsa so'yib beraveramiz. Necha pul? Quruq yegan. Ha? Quruq yegan tosh chiqadi. Tosh chiqadi, xudo xolasa. Endi boshida endi atalgan yerda turibdi, qonini chiqadi. Qonini chiqadi. Kunjalarni bossangiz, mana qonlar totilib, yetilib qoldi. Yaxshi. Agar taroziga desa-chi, taroziga qanaqa bo'ladi? 35 kami bor. Ozgina kami bor. Dehqon akalarimiz, mana xudo xolasa, dehqonlar uydan chiqarmaysan yoki nima deydi, mol boqsirlardan chiqarmaysan, mana so'rayapmiz qo'ldan kelgancha. O'zimiz obunachilarimiz, akalarimiz. Ammo targ'ildan bo'lsa, bu ham mana u ham yaxshi. Kichkina bo'lib turib, bu ham yaxshi yemayapti. Mana o'zi dumbasi olyapti, ko'z tegmasin. Jonivor. Endi biologni yetkazib olsa, xudo xohlasa inshaalloh ketadi. Agar obodni shunda boqaman desa ham semirarganda hali, ha? Nima bersangiz ham qoldiringiz. Ishtahalar zo'rmi aka? Ishtahalar haqiqatdan karnay. To'qolingizni ko'ra. Menimcha endi to'qolingiz nima targ'ildi ko'rdim, tishiyotibdi. Qolganlarni ko'rdingiz, ko'rmadingizmi? O'sha shu narsa targ'ildi bag'dagi o'rni. Katta, bu ham yo'lgan. Demak, o'zi o'sha bilinmadan turibdi, ko'ryapsizlarmi nima? Etlari ham boshqacha-yu. Mana ham men uchun yo'q bo'lsa kerak endi. Qaysi bilan ishtahasi nimaroq? Yo, hammasi ishtahasi zo'rmi? Ishtahasi zo'r. Ha, bunda ham bormi ekan? Endi bosh boshlabdimi? To'qol ha? Pashti chiqib qopdi. Pashti chiqibdi. Demak, yana semiradi bular. Xudo xolasa. Endi kichkinaroqni olib turib, sabr qilaman deganlar boshqa. Mana shu kattadan olib turib, tezda semitib, 1-2 oyda semitib, tayyorni sotaman deganlar uchun mana tayyor novoslarimiz. Xohlagan qossob akalarimizga, xohlagan yoki boquvchilarga variant 2 xil. Bemalol kelinaveradi. Telefon nomerlar Salohga yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Hech qanaqa nima deydi, boshida ham aytdik, hozir ham aytyapmiz, olis to'xtar yoki boshqa emas. Akamiz o'zi olib boqishgan ekan, endi ish boshlandi, ishga ketamiz, ishlayapti. Kelib yana yangi partiya ham xudozi kuzda yana tashlashadi. Demak, boquvchi yo'q edi hozir, sizdan boshqa ekan. Yangi xo'jalik? Yangi xo'jalik yaxshi. Bor, yana 4 ta bor. 4 ta bormi? Ha, katta uyda 4 ta bor. Ha, katta uyda. Kelsa ularni ham ko'rsataverasizmi? Ha, ko'rsataveradi. O'sha targ'il bilan berigi qorada bir xil, uni berigi bunda 2 ta kichroq, 2 ta bundan, 2 ta. Ular ham sotilaveradi, ha? Ular holatiga qarab ko'rsatib, narxni kelishaverasiz. Bu yerga o'tmay qo'yamiz, ha? Bo'ldi, bo'lmasa. Bo'lmasam kelaverasizlar, mana shu yerda bularni ham tanlaysiz. Bular ham bulardan qo'rqib turdi, ularni ham bo'lmasa hammasini bitta qilib qo'rqsangiz ham bo'laveradi. Shunaqa.
O molxonani boplash. Faqat endi ustiga bitta shifr qo'yib qo'ysak, aka, unda xolasa. Inshaalloh. Da xolasa. Qani, o'sha kunlarga yetkizsin. Hurmatli obunachilar, hammamizga ham shunaqa molxonalar qurib, shunaqa mollar boqish nasib qilsin. Inshaalloh hammamizga shunaqa nima deydi? Nasib qilsin. Mana novos, ammo tarixligi ish qovoz bo'lib qoldi. Ustiga tuxum qo'ysangiz ham turaveradi. Niyat qilganlar like bosib, gumillatib, podlistga tugmasini bosib, boshqa gruplarga ham tarqatib yuboringlar iltimos sizlardan. Bitta narsa so'rab ketay, esingizda qolgan bo'lsa, molxonaga necha pul ketdi aka? Hisoblab ko'rganmiz, ko'rmaganmisiz? Bizga ko'p ketmadi, hamma yo'g'imiz o'zimizda bor edi. Yog'ochlar bor edi. Biz uni temir bilan oxirda oldik, sement oldik bo'ldi. G'ish. G'isham u burchakda katolni bor o'shanda. Ya, o'shaniki biz teryapmiz. Ha, demak, chancha ketmadi-da. O'zimizda. Ha, o'zingiz teryapsiz. Ha, ikkomiz qilgan. O'tog'lar, ha? Ha, yaxshi. Mana devor ham bor. Bu devor bor. Unda sizga umuman tekin tushdi-da, demak, ya. Terak hammasi bor. Faqat kontinent materialni olgansiz. Latoyni olgansiz oxirda. Sement olgansiz. Sement olgansiz, mana yo'lakchalarga, stoyachkaga. Yaxshi. Yangi xo'jalik uchun bo'laveradi, yaxshi-da, to'g'rimi? Xudo xolasa, mana. Siz bilan yerga o'tsangiz, pulni yeb qo'yasizmi? Albatta. Yuvosh ekan-da, novosida. Bular qashlanadi. Qashlanadi, tarab turasizmi har kuni? Taralganda gap bormigan, o'zgarish yaxshimigan? Yerab turadi-ku. Albatta, iloji bo'lsa, hurmatli obunachilar, har kuni tarashga harakat qilinglar. Novos qancha mehr bersangiz, shuncha tez o'zgaradi. Endi mol ekan deb shunday ikki mahal yem berib qo'ysangiz, u ham turaveradi. Shu hurmatli obunachilar, qo'lidan kelgancha simga qildik, kamchilik xatolarga uzr endi, xafa bo'lmaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamiz ham asha akamizga o'xshab shunaqa mohonalar qurib, mol boqish nasib qilsin. Hammaga omad, inshaalloh hammamizning chorvamizga baraka bersin.